Bugun biz aytgancha salom alaykum. Youtube sizlar bilan man Mason. Bugun biza Pocket Edition o'ynaymiz. Play va короче, mana monster, mana shu kerak. Mana endi bu yerda obunachilarga yangi videoni mana shu yerga sig'ay ekan, u yoq sig'madi. Короче, bizga farqi yo'q, bosdik. Kirish tez, kirish tez. What the fuck? What the Bu настройка si nima bo'ldi-yu? Ё-моё, bu What the fuck, bro? Game, game, game. Voy. Shunday bo'ladimi? Men bunga tushunmadimmi, bro? Hey, endi shu настройка larga ko'namiz-da. Nima qilamiz? Ketdik, ketdik, ketdik. Qani? What the fuck, bro? Qaysi kunlarga qoldik? Men o'ynamadim avval. O'sha birinchi video qo'yish payti shunda qo'ydim. Bunday emasdi, lekin bilmayman, boshqa kirmayman. Bitta video oluvdim akalar. Qo'yilmabdi u video, endi 17:00 da keladi. Bu video yangi video, sizlar uchun yangi video va qo'lim o'rganmayapti. Qo'lim o'rganmayapti. Короче. Ovozlar uchun kechirasizlar. Короче, voy, bunday. O, qo'lim o'rganish boshladi. Mana shuni yana sindirib chiqamiz, sindirib chiqamiz. Xuddi mana bu yerlar 1.7.10 versiyalarni eslatib yubordi. Baja Launcher yoki Pro Launcherlarda bo'ladi bu kompyuter versiyalari. Eslatib yubordi. Daraxtlar, grafika, mana shunaqasi. Mana endi u mayu u What the fuck? What the fuck? What the fuck, bro? Shu o'zimni bumagaga o'xshamay ketdim men. Bro. Va kechirasizlar bu qattiq ovozlar uchun. Tovuq. Qaysi kunlarga qoldi obunachilar? Buni kamida bir 4 minutlik qilamiz. Kamida bir 4 minutlik qilamiz. Voy. Yo. Sizlar uchun 5 minut. Yo, arzimaydi. Voy. Sindirmayapti tosh. Ye. Настройка siga sal-pal tushundim. Xo'p akalar, bugungi videomiz shunday iborat edi. Mana boshladi ham tugadi degan video ekan bu. Mana boshladi ham tugadi deb nomlaymiz endi. Hazillashuv. Voy, ko'sha bilaga qaranglar qanday turib bo'libdi. Короче, mana bu yerda turibdi, mana. Mana. Bu boshladi va tugadi degan voy temir turgan ekan. Xo'p, akalar, endi videomizni tamom qilamiz va shu bilan videomiz tamom. Xayr, obunachilar, sizlar bilan men qisqacha vaqt ichida Maysim bo'ldim. Unda alvido degandan ko'ra ko'rishguncha deb xayr.